Hozir "Dada, cho'milgani boraylik, cho'miltiring" desa, ona bolangizga 400 mingga basseyn gaplashasiz. Shapka, ko'ziga очки, qulog'iga quloqchin, burunchin, og'izchin. Bizni yoshligimizni eslanglar. "Dada, cho'milgani olib boring" siz katta loyqa suv, to'lmay zo'r suv ilonlar yuradi mandan qilib. Uni tagini hech kim bilmaydi. "Cho'milmoqchimiding, o'g'lim?" Mana shu yerda "Oley!" Bu suzishni biladimi? Hech kimni. Dada shunday otib qo'yib, noschik, "Ani nima bo'ldi? Traktor kelgan." Daraxt tomirini ushlab, bir narsa qilib chiqqaz. Hozirgilar basseyndan chiqqandan keyin банный xalatga o'rab, shampunlab, yuvib, qurit, ungacha kiyimi kir mashinada yuviladi. Bizni paytda kir mashina bormi? Ani suvdan zo'rg'a o'lim bilan olib chiqasizda keyin.